Uzoq kutilgan YouTube'ning 5 kilolik oltin knopkasini ochib ko'ramiz. Qani, ketik. Qanunda biz knopkani ochishni ham boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Men bu kunlarni juda ham kutdim. Ustida bizni qora chiqolimiz kutayotgan ekan. Qora chiqolni olib qo'yamiz. Va bu yerda YouTube'ning direktori bizga tabriknoma yuboribdi. Kattakon rahmat, buni o'qib chiqamiz oxirida. Va aziz kardinal oilasi, biz harakat, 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 harakat va sizlarni поддержка nglar va natijasi. Va bu juda ham og'ir ekan, bilmayman bu qanaqa narsa, juda ham og'ir. Vau, kardinal! Men YouTube'da video ko'rib qolgandim, mana shuni ichidan qanchadir miqdorda tilla chiqar ekan. Biz ham bir tekshirib ko'rmaymizmi? Давайте, mana shu videorolikda 100 mingta layk yig'ilsa, mana shu oltin knopkani ichida qancha miqdorda oltin borligini tekshirib ko'ramiz. Layk bosamiz, Obuna bo'lamiz. Hammalarga rahmat.